Jiguli 2106 avtomashinamiz. Ishlab chiqargan yili 88-yilgi dedingiz-a? Xabar to'g'ri, mana GAZ 2410 avtomashinamiz. Pikap, pikap qilingan-da bu. Yili nechchi? 91-yilgi. Ye, bu nima? Bu zapaskasimi bu? Bu to'lga qamaydigan joy. Ha, joningiz bor, yomon qilib, lekin. Xo'p, salom holatlari. Avtomashinamizga 30 million so'rayapsiz. Kelishtirib berasizmi? Kam bor. Kam bor. Xo'p, telefon raqamingizni qoldiraylik. Qovoring ancha odam ko'radi. Xo'p, o'rtoqlar, mana VAZ 2107 avtomashinasini so'ragan obunachilarimizga. Avtomashinamiz ishlab chiqargan yil 2008. Xo'p. Balon holatlar yangi, o'rtoqlar. Kechirasiz. Oling, oling. Xo'p, motor holatlari, gazimiz ustanovka qilingan, akkumulyatorlar choklanish butun o'rtoqlar. Asfaltlarimiz yo'q, aka. Xo'p, polga to'shalgan, chexollar taqilgan, mexanik korobka barlarimiz bor. Rasvoti yo'q. Korobkada zadni bo'lsa shum yo'qmi? Yo'q, ovoz yo'q. Qachorasiz? Xo'p. Nechta tali gaz bor? 15 ta. 15 talik masalan. Orqa bagajlarim juda ham bir priyatni bo'lib turibdi. Bo'ldi, bo'l akajon, ko'rindi mana o'rta. Xo'p, o'rtoqlar, avtomashinamizga necha pul so'rayapsiz? 3.5. 3.5 ko'p so'rayapsiz. Bo'lib berish variantga? Naqd. Faqat naqd. Yo'lda qilib berasizmi? Evet, xo'p, telefon raqamingizni qoldiring. 99 koda bilan. 830 7079. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'rtoqlar, mana telefon qilib, mana shu Jigulini sohib bo'lishlari mumkin. Xo'p, hurmatli obunachilarimiz, VAZ 2106 avtomashinasini so'ragan ukalarimizga mana navbatdagi avtomashinamiz. Avtomashinamiz ishlab chiqarilgan yili 84-yilgi. Balon holatlari o'rta. Ochorasmi aka? Ha, o. Xo'p. Akkumulyatorlarimiz gazmi ustanovka qilingan. Motor holat qanaqa? Moy yemaydimi aka? Yo'q, 03 yangi motor. Korobkada zadni bo'lsa shumlarimiz yo'qmi? Yo'q, zadimiz 06, korobka 03. Mhm. Salon holatlari, mexanik korobka barlarimiz bor. Xo'p. 75 ta temir gaz balon. Xo'p. Avtomashinani necha pul so'rayapsiz, aka? 18 so'rayapsiz. Qancha? 18. 18 million so'rayapsiz, ha? Bo'lib berish variantiga kelsak bo'ladimi? Faqat naqdga. Xo'p, telefon raqamingizni qoldiring. 90. 90 kodi bilan, xo'p. 928. 928. 83. 83. 89. 89. Mana ko'pchilik so'rashgan VAZ 2106 07lardan chiqaring degan obunachilarimizga telefon qilib avtomashinam sohib bo'lishlari mumkin. Xo'p, o'rtoqlar, mana Lada brend ishlab chiqarilgan VAZ 2106 avtomashinamiz. Avtomashinam ishlab chiqarilgan yili 93-yilgi. Saytlarda ko'rsa bo'ladi. Sardoba TV YouTube kanalidan ko'rasiz, aka. Krashkalarimiz bor. Xo'p, balon holatlari o'rta. Xo'p. Akkumulyatorlarimiz bor, 3-chi pakalang gazimiz ustanovka qilingan. Motorda holatlarimiz qanaqa? Moy yemaydimi? Korobka zadni bo'lsa shumlar yo'qmi? Yo'q. Salon holatda 5 talik korobka, o'rtoqlar. Necha pul so'rayapsiz, aka, avtomashinamizga? 18 million so'rayapsiz. 18 million so'rayapsiz. Yo'lda qilib berasizmi? Kelishtirib. Xo'p, telefon raqamingizni qoldiring. 97. 97 kodi bilan. 566 86 22. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'rtoqlar, mana shu raqamga telefon qilib sohib bo'lishlari mumkin. Bozorimiz juda ham ko'p avtomashinalar, xudo xolasa. Sizlar so'ragan mashinani egalarining ruxsatini olib, e'tiborga taqdim qilaman. Xo'p, akajon, avtomashinamiz yili nechchi? 96. 96-yilgi, xo'p. Nima? Balon holatlari o'rta. Xo'p. Polka to'shalgan, chexollar taqilgan, salon holati barlarimiz bor.
Hop. Gaz ustanovka qilingan avto ixtisoslar mavjud. Hop, akkumulyatorlarimiz bor. Gazimiz ustanovka qiling. 3-chi pokolenya gaz, ha? Motor holatlari qanaqa? Yo, yemaydimi? Korobkada zadniy bo'lsa shumimiz yo'q. Nech pul so'rayapsiz avtomashinamizga? 20. 20? 25 deb. 25 million so'rayapsiz. Yo'lda qilib berasizmi? Kelishtirib, telefon raqamingizni qoldiring. 91. 91 lik kodi bilan. 104. 21. 21. 06. 06. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa avtomashinamiz, telefon qilib sohib bo'lishlaringiz mumkin. Bobor to'g'ri, Lada brendi ishlab chiqarilgan 90099 avtomashinamiz. Saka diskalari avtomashinamiz. Avtomashinamiz. Avtomashinamiz yili nechchi? 93. Polni kraska qilingan. Jack 2. Sumkalarimiz bor. Orqa tonirovka qilingan, Saka diskalarida. Ha, bor, olaman. Mana ko'targichdan misrovka. Chexollar taqilgan. Mexanik korobka kechirasiz, chexollar taqilmagan. Sardoba TV desiz chiqadi aka. Da. Hop. Gazim ustanovka qilingan. Motor holatlarini ko'rib olaylik. Hop. Akkumulyatorlarimiz bor, choklarimiz butun. 3-chi pokolenya gaz ustanovka qilingan. Motor holatlari qanday? Yaxshimi yo yemaydimi? Bo'lar, yo'q ko'rasiz. Nech pul so'rayapsizlar aka? 35 million. Qancha? 35 million. 35 million, ha? Yo'lda qilib berasizlarmi, kelishtirib? Ha. Telefon raqamingizni qoldiring. 94 kodi bilan. 354. 77. 70. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'rtoqlar, mana avtomashinamiz. Xo'p, o'rtoqlar, mana Lada brendi ishlab chiqarilgan Jiguli 2106 avtomashinamiz. Ishlab chiqarganlar 88-yilgi dedingiz, ha? Saka diskalarda o'rtoqlar. Motor holatlari qanday? Yo, yemaydimi? Yo'q. Akkumulyatorlarimiz bor. 3-chi pokolenya gaz ustanovka qilingan. Xo'p, salon holatlari. Chexollar taqilgan, barlanzo mexanik korobka. Quyosh nuridan saqlagan to'rlarni taqib qo'yishgan. Xo'p, mana o'rtoqlar. Avtomashinamiz necha pul so'rayapsiz aka? 25 million kamdan. 25 million so'rayapsiz. Kelishtirib berasizlar, so'raganlar bo'ldi. Xo'p, telefon raqamingizni qoldiring. 99 lik 89 kodi bilan, xo'p. 863. 863. 7543. 7543. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana avtomashinamiz orqa tarafidan ko'rinishi. Telefon qilib sohib olishlaringiz mumkin. Xo'p, o'rtoqlarimiz mana 06 avtomashinasi, VAZ 2006 avtomashinasi. Ko'pchilik so'rashgan. Ishlab chiqarganlar 87-yilgi o'rtoqlar. Kraska qilinganmi? Polnaga bular. Va motor holatlari 3-chi pokolenya gaz ustanovka qilingan, akkumulyatorlar moy yeydimi, yemaydimi motor? Moy yemaydi. Korobkada zadniy bo'lsa shum yo'qmi? Zadniy bo'lsa o'z bor. Qanchadan keyin chiqadi? 70-80 dan keyin bo'lsa. 70-dan keyin chiqadi. Xo'p, salon holatlari. To'g'ri. Jiguli so'ragan obunachilarimiz uchun. Qaylar butun. Xo'p. Zapaskamiz o'tdi. Bor. Nechi pul so'rayapsiz avtomashinamizga? 17. 17 million so'rayapsiz. Kelishtirib berasiz. Telefon raqamingizni qoldiringlar. 95 lik. 95 kodi bilan, xo'p. 037. 037. 8117. 91. 8117. 8117. O'rtoqlar, mana telefon qilib sohib bo'lishlaringiz mumkin. Xo'p, o'rtoqlar, gaz 3102 avtomashinamiz.
İşlab çıkarken yıl 2000 yılı. Şimdi balon halatları. Alo. Tirichilik qilamiz degan okukalarimizga juda ham bir yaxshi. Xo'p, akkumulyatorlar o'rnatilgan 3-chi pokolenya gazimiz bor. Necha abyom aka bu? 24-10. Yo, yo, abyom, abyom. Abyommi? Motor abyom. Mhm. O'g'li to'shalgan. Çehol takılgın barlarınız o mekanik karopka. Avtomaşinamızda 30 milyon soru yapız. Gelistir biraz mı? Kam var. Kam var. Hop, telefon rakamımızı kaldırıyorduk. 94'lik. 94 kodu bilen. Hop. 342. 342. 2930. 2930. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'rtalar mana ma'lumotlari. Bemalol telefon qilib soha bo'lishlaringiz mumkin. Xabar to'g'ri, mana gaz 2410 avtomashinamiz, pikap. Pikap qilingan-da bu? Yili nechchi? 91-yilgi. Mana tirchilik qilaman degan akukalarimiz bo'lsa, mana. Yo, og'irroq bo'ladi hammasidanmi? Вообще nusxa chiqarmas ekan, mashinangiz-a? Xo'p, balon xonatlari. Yangi. Yangi. Ye, bu nima? Zapaskasimi bu? Bu cho'lga qamaydigan joy. Ha, joningiz bor, yomon qilib, lekin. Xo'p, salon holatlari. Juda ham priyatni mexanik korobka. O'rtoqlar, korobkada shumlarimiz yo'q aka? Yo'q, yo'q. Akkumulyatorlarimiz bor, choklarimiz butun 3-chi pokolenya gaz ustanovka qilingan. Nechtalik abyom o'tkichiga ega motorimiz aka? Moy yemaydimi? Yemaydi, kecha almashtirdim moyni. Mhm. 2000 avtoga garanti. Javob, ha? Aha. Nech bir so'rayapti? Bu yoq ham ochiladimi? Qarta ko'rsatib qo'ying. Ega bo'ldik. Mana siz zo'r qo'yarsiz. 40 million so'rayapti. 40 million so'rayapsiz. Kelishtirib berasiz. Telefon raqamingizni qoldiring. 99 kodi bilan. 470 8501. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'rtalama tirchilik uchun minib olib sotib olib turib, yo'q, tirchilik qilsa bo'ladi, to'g'rimi? 86. Xo'p. O'rtoqlar, mana VAZ 2104 avtomashinamiz. Ishlab chiqargan 86-yilgimi? 86. Motor, gaz balon. Balon holatlari yangi. Metan gaz balon. Akkumulyatorlarimiz bor. Choklarimiz butun. Xo'p. 3-chi pokolenya gaz ustanovka qilingan. Magnitofonlari bor, hamma narsasi bor. Salon holatlari juda ham priyat mexanik korobka. Barlarimiz bor. Necha pul so'rayapsiz avtomashinamizga? 30 million so'rayapsiz. 30 million so'rayapsiz. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beraman. Telefon raqamingizni qoldiring. 99lik. 99 kodi bilan. 300 kodimda 99lik. Xo'p. 300 96 05 71. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, avtomashinamiz telefon qilib soha bo'lishlaringiz mumkin. Hurmatli obunachilarimiz, Lada brendi ishlab chiqargan VAZ 2104 avtomashinamiz, to'g'rimi? Xo'p, avtomashinamiz balon holatida juda ham yaxshi, o'rtoqlar. Tez ma'lumotini berib o'tib ketishga harakat qilaman. Xo'p. Shunda motor holatiga sho'ng'imiz 3-chi pokolenya gaz ustanovka qilingan akkumulyatorlarimiz yangi. Motor holatlari qanday? Yo, yemaydim. Yangi motor. Xo'p, salon holatlari juda ham priyat, mexanik korobka barlarimiz bor. Gazimiz ustanovka qilingan. Xo'p, aka, avtomashinamiz. Avtomashinam necha pul so'rayapsiz? 5000 so'rayapsiz, kam bor. 5000 ko'k so'rayapsiz. Yo'lda qilib berasizmi kelishtirib? Xo'p, telefon raqamingizni qoldiring. 99lik. 99 kodi bilan, xo'p. 225 70 11. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, avtomashinamiz telefon sohibi bo'lishlaringiz mumkin. Xo'p, o'rtoqlar, mana Lada Larda so'ragan obunachilarimizga avtomashinamiz ishlab chiqarilgan yili 2015-yilgi. Xo'p. Balon holatlarimiz yaxshi.
Assalomu alaykum. Va assalom. Okajon, hozir 1 daqiqa. Xo'p. Kela. Motor kapotni chorasmi? Xo'p, o'rtoqlar, mana avtomashinamiz motor holati, akkumulyatorlarimiz bor, choklarimiz butun. 3-chi pakelini gaz ustanovka qilingan. To'g'ri. To'g'ri, 4-chi pakelini o'rtoqlar mana. Motorda holatlarimiz qanday? Yog' yemaydimi? Yo'q. Motor qilinganiga cho'y. Chaqchuqalari bor, kraskasi toza. Xo'p. Oyna ko'targichlarimiz elektronik salon holatlari, mexanik korobka chiq holat taqilgan. 500 ming halol yurgan. Mana o'rtoqlar. Aka, avtomashinani necha pul so'rayapsiz? 9,5 ming ko'k so'rayapsiz. Bo'lib berish variantga kelsak bo'ladimi? 3-4 ming oldindan beri qolgan variant qo'yarsak. Oldindan so'nggi 70 million bo'lish kerak edi. Ha, tushunarli. Xo'p, kelishtirib berasiz 9,5 mingdan. Shunisham, telefon raqamingizni qoldiring. 91626 76 66. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa avtomashinani, mana shu raqamga telefon qilasiz, sohib bo'lishlaringiz mumkin.